Yanvar 2026-yil va bu mani eksperimentimni 10-kuni. Bugun uyda faqat отжимания ga ishladim va 15 daqiqa ichida 150 ta отжимание qilishga успеть qildim. Shu bahona ustida ishlayotgan proyektimni ham testga qo'yishga успеть qildim va boshida ko'rganingizda kamgina modelda hallucinate qilish bor. Nimagaki, holi shu отжимание pozitsiyasiga turmasdan to'rtta yoki beshta отжимание o'zi sanab yubordi. Lekin agar misol odam o'sha отжимание pozitsiyasiga tursa yoki отжимание qilishni boshlasa, model adashmasdan har bitta отжимание ni sanashga успеть qilyapti. Hozircha bu yaxshi результат va oyni oxirigacha, Xudo xohlasa, o'sha oldingi muammolarni ham yaxshi ko'rib chiqib, demo versiyani tayyor qilishga успеть qilaman deb o'ylayman.